بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الذي أنشأ خلائق بقدرته وظهر فيهم عجائب حكمته والصلاة والسلام على المبعوث لجميع بريته بشيرا للمؤمنين بجنته ونظيرا للكافرين بناره وسطوته Olamlar parvardigori parvardigorimiz Alloh taologa hamd va sanolarimiz bo'lsin. U zotning so'nggi payg'ambari, insoniyat, bashariyat hidoyatchisi, insoniyat muallimi bo'lgan payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga Alloh taoloning bitmas tuganmas salovat va salomlari bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli azizlar, hammalarimizga ma'lum marhum ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari tomonlaridan har yili Robiul Avval payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamni tavallud topgan oylarida Shayx hazratlari yurtimiz allomalarini jamlab mana shu joylarda ilmiy tadbir o'tkazardilar. U tadbirda hozirgi kunni dolzarb masalalarini ko'rib chiqilar edi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning sunnatlari, siratlari hozirgi kunda qanday tatbiq qilinsa, insoniyat muvaffaqiyatlarga erishishligini aytib o'tilar edi. Bu yil ana shu hazratimiz boshlagan ishi, shogirdlari, Islomus portali hamda Hilol nashr birgalikda davom ettirishni niyat qilib, mana shu amalni boshladilar. Alloh xayrli qilgan bo'lsin. Undan so'ng bu yilgi tadbirimiz boshqa yillarnikiga qaraganda o'zgacha ruhda o'tadi inshaalloh. Chunki bu yil 5 marotaba mana shunda ilmiy tadbirni o'tkazishlikni niyat qilganmiz. Ularda Rasul akram sallallohu alayhi va sallamning siratlari va sunnatlari hozirgi kunning muammolarini yechishligidagi yechimini yurtimizni allomalari, shayx hazratlarining shogirdlari tomonidan siz azizlarga inshaalloh taqdim qilinadi. Hozir tadbirimizni so'zlarning ulug'i bo'lgan Alloh taoloning kalomi Qur'oni Karim oyatlari bilan boshlasak, Qur'oni Karimni tilovat qilib berishlik uchun Ismoil qori akamizdan iltimos qilamiz, marhamat qiling. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قال
قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم وجعله لنا حجة يا رب العالمين إلهي پروردگارا تلاوت القرآن لنوزين درگاهين دخصن محبول إلى بنا خاصل بولغان صحابلردن ولا پیغمبرمز صلى الله عليه وسلم روح باقلار أهل بيتلار أصحاب اكراملار وتكن اولوغلارمز عزيزلارمز بزدرگ پروردگارا Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning meroslarini yetib kelgunigacha xizmat qilgan barcha ulug' avliyo Allohlarimiz, mashoyixlarimiz va xosatan ushbu yig'ilishlarimizni mana shu joylarni barpo bo'lishiga bosh-qosh bo'lgan marhum ustozimiz shayx hazratlarini ruhoniyatlarini bahramand aylagaysan. Oxiratlarini obod, qabrlarini keng va munavvar qilgan barchalarini hayotlik davrlarida qilgan ibodat, amali solih, nuri iymonlarini o'zlariga hamroh aylagan bo'lgan Parvardigoro bu joyda bo'lib turgan faoliyatlarni, amaliyotlarni, barcha-barchalarini qiyomat kunlarigacha yanada barokatli holatda, yanada manfaati keng mo'l bo'lgan holatda bardavom bo'lib bormoqligini muvaffaq aylagin. Bu yerdagi xodimlar, rahbarlar, hamma-hammalarni bir-birlariga muhabbatli, sadoqat, vafoli qilib, dining yo'lida doimo o'zing birlashtirgin. Va sallallohu ta'ala ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya Endi tadbirimizning asosiy qismiga o'tsak, bu yil bizlar o'zimizga muqtadolar sayyidi Muhammad sallallohu alayhi va sallam deya shior qo'yib tadbirlarimizni boshlaganmiz. Xo'p, endi hozirgi kunda har bir mu'min musulmonni o'ylantiradigan narsa din va dunyoni jamlash masalasi. Bu borada Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni ko'rsatmalari qanday bo'lganini o'rganishli uchun hozir so'zni 2015 yil imomi bo'lgan muhtaram ustozimiz Ishoqjon domlaga bersangiz, marhamat domla. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin. Was salatu was salam ala khayri khalqihi Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi taolo va barakotuh. Alloh taologa beadad hamdu sanolarimiz va payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga esa behisob salovat va durudlarimiz bo'lsin. Hamda bugungi muborak ayyomda
ushbu ilmiy majlisda jamlanib turar ekanmiz. Alloh taolo barchalarimizni mana shu tabarruk bir maskanga, ilm maskani, ma'rifat maskani, iymon, e'tiqod maskaniga sari bosib kelgan har bir qadamlarimizga bitmas tuganmas ajr mukofotlar, savoblar yozgan bo'lsin. Men bu joyni tabarruk bir maskan deyotganligim mana shu joyda hammalarimizga ma'lum barchalarimizni buyuk ustozimiz marhum shayx hazratlari faoliyat yuritdilar, asos soldilar, tashkil etdilar va shuncha ilmlilarni, toliblarini, ulamolarini bir joyga jamladilar, boshlarini qovushtirib dinu diyonat yo'lida shariat ahkomlarini tarqatishlik yo'lida katta bir maktab madrasani tashkil etib ketdilar. Alloh taolo mana shu madrasani kelajakda Dorul Funonga aylanib, faoliyat yanada keng qamrovlik bo'lib, cheksiz darajada xizmatlarni amalga oshirmoqligini muvaffaq aylagan bo'lsin. Mana shunday ulug' bir maskanda o'tgan yili ustozimiz shayx hazratlari bilan birgalikda ishtirok etgan edik. Aynan Mavludi Sharif munosabati ila ana shuni hozir xotirlab turibman. Bizga ham katta bir baxt bo'ldiki, shunday ulug' zotlar bilan, fazilatli zotlar bilan bir joyda o'tirib, ilmiy majlisda ishtirok etib qolishdik. Ularni oldilarida ikki og'iz bo'lsa ham so'z so'zlashib baxtiga muvaffaq bo'ldik. Alloh taolo hammalarimizni ham mana shunday baxtiyor holatda, shunday ulug' xizmatlarda bardavom bo'lib hayot kechirib bormoqlarimizni muvaffaq aylagan bo'lsin. Endi asosiy mavzuga o'tadigan bo'lsak, hozir Mavludi Sharif oyi. Bu oyni asosiy fayzi, futuhi, fazilati va bu oydagi eng manfaatli ish shu oyda tavallud topgan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga tegishli bo'lgan ma'lumotlarni yil 12 oydagi nisbatan yanada ko'proq tiriltirishlik, ko'proq tatbiq etishlik, xalqga yetkazdirishlik, toki yosh avlodni zehnida, ularni xotirasida, ularni tushunchasida payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga nisbatan bo'lgan mehr muhabbat, u zoti muborakotga bo'lgan moyillik, u zotga bo'lgan hurmat, ehtirom hissiyotlari, tuyg'ulari rivojlanib borsin, kelajakda samarasini beradigan bo'lsin. Inshaalloh kelajagimiz yoshlar ekan, yoshlarga ana shunday suhbatlarni ko'proq yetkazib turishlik doimiy holatda o'zining manfaatini berib kelgan. Shu ma'noda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni biz ummatlar va butun insoniyat uchun qilgan cheksiz xizmatlari bor. U zoti barakotni xizmatlarini biz ummatlar uchun keltirgan armug'onlarini sanab adog'i yetib bo'lmaydi. Qiyomat kunigacha hamma keladirgan ummat u zotni maqtaydi. O'zini iqtidori, qobiliyatini ishga solib, butun ilmini, ma'rifatini ishga solib maqtaydi. Lekin baribir tugata olmaydi va u zotni zotlariga loyiq, munosib holatda maqta olmaymiz baribir. Balki Alloh taoloning o'zi u zotni maqtab qo'ygan. Ana shu zoti barakotni son sanoqsiz bizlar uchun keltirgan armug'onlaridan biri din va dunyoni jamlashlikdir. Ushbu masala hozirgi kunda katta muammo. Albatta bizning shariatimiz yechimini topgan, lekin din va diyonatning mohiyatini tushunmaydiganlar, ma'no mazmunini fahmlamaydiganlar, dinga boshqacha nazar bilan, salbiy nazar bilan qarayotganlarning nazdida din bilan dunyo jamlanishi mumkin emas. Ikkalasi go'yoki alov bilan suv. Umuman bir joyda bo'lishi mumkin bo'lmagan bir-biriga qarama-qarshi raqobatdosh tushunchalar deyishadi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning davrlarigacha ham xuddi shu narsa, shu siyosat, shu falsafa rivojlangan bo'lgan. Dunyo xalqlari jaholatga botib yotgan, Alloh taolo tomonidan joriy qilingan ilohiy kitoblarni, nozil qilingan ilohiy kitoblarning hukmlari deyarli yo'q bo'lgan, sanoqligina 3-4 odamda haqiqat qolmagan bo'lsa,
qolgan hamma dindorlari go'yoki ahli kitoblar ham o'zgartirilgan, o'zlariga moslashtirib olinilgan dinga go'yoki amal qilishar edi, o'sha bilan ibodatlarini ado etishar edi. Mana shu narsa o'zini katta zararini ko'rsatdi. Eng oxirgi ahli kitoblar masihiylar bo'lsa, dunyo yer yuzida ular ko'pchilikni tashkil etganligi uchun go'yoki din borasida hamma ulardan andaza olar edi. Masihiylar mana shu din bilan dunyoni ajratishlikda tashabbuskor bo'ldilar. Ularning dinida go'yoki umuman din bilan dunyo boshqa narsa. Ularning ta'rif berishicha bir inson ikkita kemaga oyog'ini qo'ysa safarga chiqishi mumkin emas. Va ikkita kemada birdaniga yurishi mumkin bo'lmaganidek, demak inson din bilan dunyoni ham birdaniga olib yurishi mumkin emas. Shuning uchun har bir insonni oldida yo dinni tanlashlik yoki dunyoni tanlashlik maqsadi turar edi. Kim dinni tanlasa, dunyoda mutlaqo yuz o'girishiga shart. Rahbonilikka o'tishlik kerak, tarku dunyo qilishlik kerak. Dunyo nima desa, u dindorlar aytadilarki, dunyo mana shu tirikchilik, yashash. Dunyoni obod qilishlik eng birinchi o'rinda ularning qarshichiligi dunyoviy ilmlarga bo'ldi. Shuning uchun ham masihiy dinida dunyoviy ilmlar, xosatan falakiyot ilmi, hisob kitob ilmi bo'lsin yoki yangi bir ixtirolar, kashfiyotlarni chiqaradigan ilm bo'lsin, yetishtiradigan ilm bo'lsin, shularni hammasi go'yoki jodugarlik, Allohning diniga qarshi tajovuzkorlik va Allohning diniga qarshi chiqishlikni bir ko'rinishi bo'lar edi va shunday ilmlarni o'rganib kelgan insonlarni olovga yondirib, hojga qoqib turib, mixlab, olov bilan yondirib jazolanar edi. Shuning uchun ham ilmi ma'rifat umuman ularda qolmadi. Cherkov xodimlari dindorlar bo'lsa, ular faqatgina cherkovda ibodat qilar va dunyoviy hamma narsani tark etar, dunyoviy hamma narsaga qarshi, hattoki oila qurishigacha qarshi bo'lib, katta-katta janjallarni, to'polonlarni va butun insoniyatning tabiatini buzilishiga olib keldi. Dunyoni tanlaganlarchi, ular mutlaqo buning aksi. Ular insonning ruhoniyatini, ma'naviyatini, axloqi odobini sayqallashtiradigan hamma narsadan mosuvo bo'lishimiz kerak dedi. Chunki bularni tark etmasak, biz dunyoni rivojlantira olmaymiz. Rahbar odam albatta dinsiz bo'lish kerak. Chunki dinda ma'lum bir cheklovlar bor. Man etilgan ishlar bor. Dinda qilinishi mumkin bo'lmagan ishlar bor. Davlat rahbari esa bu ishlarni qilmasa davlatni rivojlantira olmaydi. Taraqqiyotga yuz tuta olmaydi. Shuning uchun davlat rahbari yoki bir muassasa, bir tashkilotning rahbari albatta dinsiz bo'lishligi shart bo'lgan. Oddigina rahbarlar ham dinni tark etishiga majburiy bo'lgan. Sababi u rahbarlar zulm ustam bilan bo'lsa ham, nohaqlik bilan bo'lsa ham, poraxo'rlik bilan bo'lsa ham, sudxo'rlik bilan bo'lsa ham, zino bilan bo'lsa ham, o'g'irlik, qaroqchilik bilan bo'lsa ham dunyoni rivojlantirsa bo'ldi. Ularni oldilariga qo'ygan shiori shu edi. Va din esa bularni hammasini man etar edi. Mana shuning uchun dunyo bilan din ajradi. O'rtada katta jarlik paydo bo'ldi. Din faqatgina ibodatxona, o'sha paytdagi cherkovlarga qamaldi. Cherkovdan tashqarida dinni so'zi umuman o'tmaydigan bo'lib qoldi. Dunyo esa umuman cherkovga yaqinlashmadi. Dindorlarni hamma narsadan masuvo qilib qo'ydi, hech narsaga aralashtirmaydigan qilib qo'ydi. Natijada dunyoviy odamlarni ichida axloqsizlik, fahsh, haqorat, zulmustam, istibdod eng yuqori cho'qqisiga chiqdi. Va din xodimlarida esa taraqqiyot umuman yo'qoldi. Mutaassib, qaroq, hech qanday ilm ma'rifatni o'rganmaydigan, go'yoki ruhiy va ma'naviy tarbiya bilan shug'ullanamiz deydiku, aslida ruh va ma'naviyat ularda ham umuman qolmadi. Faqatgina soxta ko'rinishdagi so'zlar qoldi xolos. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kelganlaridan so'ngra eng katta yangiliklaridan biri aynan shu bo'ldi. Dunyo bilan din aslida bitta narsa.
dünya dinni rivoji uchun xizmat qiladigan vosita. Dünya, şu dünyada yaşayotgan insanların cennetini kasb etib olmoqligi uchun sabab. Dünya mazra'atul ahira. Bu dünya ahiretinin ekinzori. Go'yo ki dünyada yaşayotgan insan mu'min musulmon bo'lsa, şu dünyada ekinini ekadi, onu parvarish qiladi, unga mehr beradi. Undan dünyada ham samarasini olib foydalanadi. Bu ahiratda ise unga behisob ajrlar, mukofotlar ve nihoyat cennetning ne'matlari nasib bo'ladi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ruh ma'naviyat bilan jism va jasadni bir joyga jamlab, ikkalasini uyg'unligidan ajoyib bir insonni, bir ummatni dunyoga kelishligiga sababchi bo'ldilar. Shuning uchun ham hozirgi kunda din va dunyoni jamlagan bittagina ummat biz mo'min musulmonlarimiz xolos. Haligacha masihilikda din boshqa, dunyo boshqa. Haligacha ular jamlanmagan. Musulmonlardagina xuddi shunday. Tijoratchi ham ibodatli bo'lishi mumkin. Ruhiy tarbiyasi bo'lishi mumkin. Sanoatchi ham xuddi shunday, ziroatchi ham xuddi shunday, rahbar ham, xodim ham, gadoy ham, podshoh ham, erkak ham, ayol ham, yosh ham, kichik ham, hammasi birdek dindor bo'lishi va birdek dunyodan foydalanishi mumkin. Faqat bitta narsa, o'sha dunyodan foydalanishda shariatning chegarasidan chiqmasa bo'ldi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning o'zlari ta'lim berganlarki, agar din bilan dunyoni ajratadigan bo'lsak, insonning jismi va jasadida ruhoniyat bilan jismning talabi bor. Qanday ajratish mumkin buni? Faqat ruhoniyatga e'tibor bersangiz, umuman dunyodan tark etishingiz kerak. Agar faqat jismoniyatga e'tibor bersangiz, umuman ruhoniyatdan tark etishingizga to'g'ri kelib qoladi. Unda nima uchun Alloh taolo bizlarga jism va jasadning talablarini xilqatimizda bor qilib yaratdi? Agar uning talablari kerak bo'lmasa, yoki jism va jasadda nima uchun Alloh taolo ruhoniyatni yaratib qo'ydi? Agar ruhoniyatning talablari bizga foyda bermaydigan bo'lsa, aslida bizning oddiy hayvonlardan farqimiz ham shunday emasmi? Oddiy jonivorlardan, maxluqotlardan farqimiz va eng fazilatli joyimiz, eng ulug'ligimiz, mukarram ekanligimizga sababchi bo'lgan narsalardan biri ruh bilan jismning talabini bitta jasadimizda jamlanganligi emasmi? Albatta shu. Ana shu farqlardan biri shu. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shuni jamladilar. O'zlari davlat rahbarlari bo'lishlari bilan birgalikda din va diyonatning ham ustozi bo'ldilar. Allohning eng habib payg'ambari, rasuli, nabisi bo'ldilar. Ko'rsatib qo'ydilar. Nabi din bo'yicha eng yuqori inson, eng fazilatli inson, ruhiy tarbiyani, ma'naviy tarbiyaning murabbisi, ustozlarning ustozi, dunyoni ham boshqarishiga qanday bo'lishligini hayotda voqelikni ko'rsatib qo'ydilar. Va bu zotda qangi hali din va dunyoni boshqargan inson dunyoga kelmagan va kelmaydi ham. Ana u zoti barakotdan keyin ana shu zotning o'rinbosarlari Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu bu borada hammaga namuna bo'ldilar. Hazrat Umar radhiyallohu anhu barchaga namuna bo'ldilar. Hazrat Usmon, Hazrat Ali radhiyallohu anhumlar hammalari din va dunyoni shunday jamladilarki, butun dunyo lol qoldi. Tan olib e'tirof etdi. Lekin baribir qaysarlik bor. Hasad bor, ko'ra olmaslik bor, baribir qarshi chiqishdi. Mana shu misollardan dalili o'laroq mu'min musulmonlarning eng yaxshi ko'rgan duosini eslatib o'tmoqchiman. Qur'oni Karimdagi eng jamlovchi, eng ma'noli, eng fazilatli duo. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Robbana atina fi dunya hasana va fil oxirati hasanatan va qina azabannar. Sadaqallohu alazim. Robbim, bizlarga dunyoning yaxshiliklarini ham bergin va oxiratning yaxshiliklarini ham bergin va jahannam alovidan panoh bergin. Mana birorta din vakilida bunday duo yo'q, chunki din vakillari dunyoni so'rab duo qilishi mumkin emas. Qo'pol qilib aytganda ularning dinidan chiqadi. Uylanaman desa, turmushga chiqaman desa, ibodat xonasi haydaladi. Bizlar desa birinchi o'rinda dunyoni yaxshiliklarni bergin deb duo qilishni Alloh taolo ta'lim beryapti. Mana shu musulmon olamini, islom dinini xalqparvar, insonparvar
tinchlikparvar, xotirjamlikni ro'yobga chiqaradigan din ekanligini yaqqol alomatlaridan biridir. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni yana bir oyat karimadagi duolari bor. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Inna salati va nusuki va mahyaya va mamati lillahi robbil alamin. Buni qarang, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam duo qilyaptilar. Oyatda keltirilgan. Albatta mening namozlarim va ibodatlarim, hayotim va mamotim hammasi robbil alamin Alloh uchundir deyapti. Hayot va mamot ham, namoz va boshqa ibodatlar ham hammasi Alloh uchundir. Demak, dunyodan dindorlar foydalanayotgan paytida innamal a'malu binniyat, niyatni to'g'ri qilib Allohning roziligi uchun xohlagancha foydalansin. Shariat ruxsat bergan qonun qoidaga muvofiq xohlagancha foydalansin. Dunyoni obod qilsin. Alloh taolo insoniyatni yer yuzida o'zini xalifasi qilib yaratishdan ko'zlangan maqsadlardan biri ham shu emasmi? Dunyoni obod qilishlik emasmi? Mana shu shior, ushbu tushuncha, ta'limot yer yuziga tatbiq qilinganda dunyoni ilm ma'rifat to'ldirdi. Mo'min musulmonlar dunyoning ustoziga aylandilar. Ham dunyoni rivojlantirdilar. Qanchadan qancha ilm ma'rifatlarga, fanlarga asos solindi. Qanchadan qancha yangi ixtirolar, kashfiyotlar joriy qilindi. Hamma-hammasi mo'min musulmonlarni shu dinga qattiq amal qilganligiga bog'liq bo'ldi. Alloh taolo marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Va butaghi fi ma ataka Allohu darul oxira. Va la tansa nasibaka minad dunya. Va ahsin kama ahsana Allohu ilayk. Alloh taolo bergan narsalar bilan oxirat diyorini izlagin. Va dunyodagi nasibangni ham unutmagin. Va Alloh senga yaxshilik qilganligi kabi sen ham boshqalarga yaxshilik qilgin deydi. Mana duo. Mana buyruq payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga. Biz ummatlarga buyruq shu. Alloh bergan barcha ne'matlar bilan, barcha iqtidor qobiliyatlar bilan, hamma ilm ma'rifat bilan birinchi o'rinda oxiratni istaymiz va dunyodagi nasibamizni ham unutmaymiz. Va shu dunyodagi nasibamiz ham oxirat uchun xizmat qiladi xolos. Va Alloh bergan barcha ne'matlar bilan, hamma qobiliyatlar bilan boshqalarga yaxshilik qilamiz, chunki Alloh bizga yaxshilik qilib shularni bergan. Va ahsin kama ahsanalloh ilayk. Alloh senga qanday yaxshilikni bergan bo'lsa, qilgan bo'lsa, sen ham boshqalarga xuddi shunday yaxshilik qil. Aslida mo'min musulmonlar dunyoni gullatib yashnatirishimiz kerak. Din bilan dunyo bitta narsa ekanligini, bir insonning jismu jasadida jamlansa, shunda komil haqiqiy mo'minning gavdasi, tanasi, jismu jasadi paydo bo'lishligini boshqalarga ham tushuntirishimiz kerak. Ming afsuslar bo'lsinki, o'sha masihiylarning noto'g'ri tushunchasi, tarqatgan noto'g'ri falsafasi, g'oyalari hozirgi kunda ba'zi bir musulmonlarga ham o'zining salbiy ta'sirini o'tkazgan. Ming afsuslar bo'lsin. Hozir mo'min va musulmonman deb turganlarning ham ichida dindorlar va boshqalar deb ajratish paydo bo'lib qolgan. Go'yoki masjidning xodimlari, diniy xodimlar dindorlarku, undan boshqalar nima dindor emasmi? Sen dindor emasmisan desangiz g'azabi chiqadi albatta. Lekin bizlarga qarata dindorlar deya albatta murojaat qilishadi. Alhamdulillah mana mo'min musulmonlarimiz ichida dini ishda ishlayotgan qanchadan qancha oddiy kasb bilan, hunar bilan shug'ullanayotganlar bor. Hamma-hammasi ibodatda. Mana shuning o'zi bizni dinimizni haqiqiy ilohiy din ekanligini alomatlaridan biri. Alloh subhanahu va taolo hammamizni shu yo'lda birlashtirsin. Marhum ustozimiz shayx hazratlari mana shunday katta bir xizmatlarga asos solib ketdilar. Buni bardavom bo'lmoqligini Alloh taolo muvaffaq qilgan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi taolo va barakotuhu. Rahmat domla, sermazmun ma'ruzalaringiz uchun. Musulmon Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning sunnatlariga ergashish bilan muvaffaqiyat va najotga erishadi. Sunnatni tark qilish bilan, unga qarshi chiqishlik bilan xoru xusronga erishadi. Chunki Alloh taolo Qur'oni Karimda Alloh taologa itoat qilishni Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga itoat qilish bilan bir o'rinda keltirgan. Oldingi asrlarda adashgan toifalardan ba'zilari sunnatni inkor qilib, bizlarga faqat Qur'onning o'zi kifoya qiladi dedilar.
Ammo bu narsa 20-asrga kelib juda ham avj oldi. Misol uchun Manor jurnalida Islom bu Qur'onni o'zi degan, hattoki Islomni shu Misrli olimlardan Tavfiq Siddiqiy degan insonlar shunaqa so'zlarni tarqata boshlashdi. Bu albatta noto'g'ri tushunchani tushuntirishlik uchun ulamolarimiz ko'plab oyat, hadislar bilan bu tushunchani xatoligini tushuntirib berishdi. Mana shu mavzuda mufassal holatda bizlarga ma'lumot berishlik uchun hurmatli domlamiz Abrorjon domladan iltimos qilamiz. U kishi Islomda sunnatning o'rni, Qur'oniylar haqida ma'ruza qilib beradilar. Marhamat domla. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Vassalatu vassalamu ala habibina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Allohumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan va anta taj'alul hazna idha shi'ta sahlan biqudratika ya arhamar rahimin. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Alloh subhanahu va taolo o'zini shariatini, islom dinini insonlarga nozil qilganida shu insonlar orasidan o'zi uchun eng mahbub insoniyatni tanlab, uni payg'ambar deya e'lon qilgan. Shu payg'ambar bizning payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam edilar. Islomning dastlabki saodat davri deb tan olgan 3 asrda Qur'oni Karimni va payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning sunnatlarini islomning asl masdari o'laroq qabul qilishlik to'g'risida hech qanday tortishishlik yoki kelishmovchilik bo'lmagan edi. Chunki u davr insonlar islomning asl manbasi Qur'on ekanligini va Qur'onni ochiqlab beruvchi asl ma'nolarini bayon qilib beruvchi sunnatning o'rni ham islomning masdari ekanligini juda yaxshi bilishardi. Bu borada Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda bir necha o'rinlarda alohida eslatgan ulamolarimiz bu boradagi gaplarni, fikrlarni kitoblariga to'ldirib tashlashgan. Qur'oni Karimda qayerida itoat qilishlik, Allohga itoat qilishlik zikr qilingan bo'lsa, albatta uning ortidan Rasulga itoat qilishlik alohida zikr qilingan. Qur'oni Karim o'zining kalimalari bilan biror o'rinda oshiqcha gaplarni, ortiqcha fikrlarni oldinga surmaydi. Qaysi ma'noda, qaysi mavzuda bahs yuritar ekan, o'sha mavzuda eng mantiqli, eng mo'jaz va eng mukammal fikrlarni o'rtaga tashlaydi. Agar faqat Qur'onni o'zi bizga kifoya qilishligi haqiqati to'g'ri bo'lganda edi, Alloh subhanahu va taolo Allohga itoat qilishlikni ortidan Rasulga ham itoat qilishlikni alohida zikr qilmagan bo'lardi. Bu gap oshiqchalik qilardi. Alloh taolo Qur'oni Karimda marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Qul ati'ullaha var rasul. Qul ati'ullaha va ati'ur rasul. Wa ulil amri minkum wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khayrun wa ahsanu ta'wila. Bu oyat karimaning dastlabki buyrug'i payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga bo'lyapti. Alloh taolo aytayaptiki, ey Muhammad alayhi salam, ayting Allohga itoat qilinglar va Rasulga itoat qilinglar. Allohga itoat qilishlik Qur'oni Karimning oyatlariga itoat qilishlik bilan bo'ladi. Rasulga itoat qilishlik esa sunnati nabaviyga, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamdan sodir bo'lgan so'z, amal va taqrir ta'rifi bilan atalgan sunnatga itoat qilishlik bilan bo'ladi. Buni ortidan Alloh subhanahu va taolo va ulil amri minkum degan. Ulil amr ya'ni ish egalari, ish boshilarga itoat qilinglar degan. Ulamolarimiz ish boshilarni ikki xil ma'noda zikr qilishgan.
Ba'zilar ulul amr deb qaysi bir qavmda, qaysi bir jamoatda imom bo'lib turgan, rahbar bo'lib turgan, peshvo bo'lib turgan insonlarni aytishgan bo'lsa, boshqa ba'zi ulamolarimiz, bular ichida mashhur sahobalar, xususan Ibn Abbos radhiyallohu anhu va boshqa sahobalar ulul amrdan murod ulamolar deyishgan. Ummatning ahli ilmlari, ya'ni ishboshilar shular deb aytishgan. Bunga yana dalil o'laroq boshqa bir oyatda shu ahli ilmlarga itoat qilishlik to'g'risidagi oyatlarni kuchaytirish uchun dalil qilib keltirishgan. Oyat karimada va in tanaza'tum fi shay'in. Agar biror ishda o'rtaylarda munozaa, ya'ni nizo bo'lib qoladigan bo'lsa, ya'ni din ishida, diyonatimiz ishida, dinimiz, dunyoyimiz mavzusida agar o'rtamizda munozara bo'lib qoladigan bo'lsa, bu ishning hukmini Allohga va uning rasuliga qaytaringlar deb Xudoy taolo alohida ta'kidlamoqda. Shu joyda yana bir e'tibor berishimiz kerak bo'lgan muhim nuqta yuzaga chiqadi. Alloh subhanahu va taolo biror ishda o'rtada munozara bo'lib qolsa, munozaraga borib qolsanglar degandagi xitob barcha ummatga tegishli emas. Bu xitob aynan ahli ilm, shu sohaning mutaxassisi bo'lgan ulamolarga tegishlidir. Chunki bir ishda bir odam munozaraga kirishadigan bo'lsa, o'sha ishning munozarasini qila oladigan saviyadagi ilmga ega bo'lishligi kerak. Marhum ustozlarimizdan Muhammad Said Ramazon Buti o'zlarini bir kitoblarida muqaddimada quyidagi gaplarni aytadilar. Bugungi kunda islom to'g'risida odamlar ikki xil gap gapiradigan bo'lib qolishdi. Ba'zilar islomni kitoblardan, sahifalardan o'qiydi, odamlardan quloqida eshitadi va islom to'g'risida fikr yurita boshlaydi. Va mana shu fikrni shu darajada bir maqomga olib chiqadiki, atrof javonibga o'zini o'ziga quloq soladigan odamlarga o'zining shaxsiy fikrlarini ilm deya sunishni boshlaydi. Fikrni islomiy ta'lim sifatida odamlarga ayta boshlaydi. Uni bu sohadan naqadar qobiliyati bor, kimda ta'lim olgan, qaysi ulamolardan ijozat olganligini ma'lum emas. U kimdan ta'lim olganligini o'zi isbot qila olmasa ham shaxsiy fikr bilan islomni munozarasini qilishga tushadi. Bugungi kundagi islom ummati ustida bo'layotgan eng katta musibatlardan bittasi mana shunday qo'shtirnoq ichidagi mutafakkirlardir. Islom qandaydir mutafakkirlar dini emas. Islom ko'pchilik ulamolarimiz buni qayta-qayta ta'kidlashganidek, islom naql dinidir. Biz olayotgan dinimizda aytayotgan ilmlarimizni o'z ustozlarimiz orqali payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga yetkazib borishligimiz kerak. Dastlab islomning 3 asridan keyin o'sha 3 asr davrlarida ham maxfiy bo'lsa-da, botiniy bo'lsa-da bo'lib turgan muammo keyinchalik sunnatni inkor qilishlik bilan yuzaga chiqa boshladi. Dastlab sunnatni inkor qilish, sunnatning hujjat ekanligini tan olmaslik muammosi rofizalarda ko'rindi. Shi'a guruhlarida ko'rindi. Shi'alarni ko'pchiligimiz yaxshi bilamiz. Tamal toshi boshqa din vakillari tomonidan qo'yilgan. Ular islom dinini xunuk ko'rsatishlik uchun islom dinidagi asl narsalardan odamlarni maqsadlarini chalg'itishlik uchun o'rtaga qo'yilgan bir sekta desak bo'ladi. Bular dastlab Hazrat Ali radhiyallohu anhu to'g'rilarida turli xil mavzularni, Iso alayhissalom qiyomatga yaqin qaytib kelishliklari to'g'risida hadislar bor ekan. Nima uchun Muhammad alayhissalom qaytib kelmaydi? Nima uchun Muhammad alayhissalomni eng yaqin kuyovi bo'lgan Ali xalifa bo'lmaydi degan har xil munozarali mavzularni o'rtaga tashlashdi. Bular Qur'oni Karimdagi oyatlar bilan kifoyalanishlik oqibatida bu muammoni chiqarishdi. Keyinchalik xavorijlar ichida ham aynan
oyatni o'zi bilan, o'z mafhumi, tafakkuri bilan tushunib olgan ma'lum bir to'dalar islomning boshidagi eng katta balolardan bo'lishdi. Ummat boshiga yog'ilgan fitnalarning asosiy sababchilari sunnat inkorchilari bo'ldi. Endi biz tarixni agar alohida o'ylab chiqadigan bo'lsak, vaqtimiz sig'maydi. Men hozir bugungi kunimizda bo'lib turgan ba'zi muammolar to'g'risida ozgina to'xtalib o'tsam. Meni kuzatishlarim bo'yicha ulamolarimiz ham buni ko'p ta'kidlashgan. Marhum ustozimiz Shayx hazratlari ham bir necha bor shaxsan menga ta'kidlab aytganlar, shu mavzuni o'rganing deb. Bu mavzu hozir biz payg'ambar alayhi salatu vasallamning sunnatlarini inkor qilayotganlarning ochiq yuzini oshkor qilishlik mavzusi. Bu mavzuning bugungi kunda siyosiy yuzi ko'rindi. Islom ummatini Qur'onini o'zgartirishlikdan umidini uzgan ma'lum bir to'dalar endi sunnatni inkor qilishlik orqali islomni buzishlikka qadam tashlashni boshlashdi. Buning uchun juda ko'p manhalalar bor, bosqichlar, darajotlar bor. Bular ichida har bir millatning o'zidan chiqqan aqli qosir, mutaassib, ilmi yo'q johil insonlarni tanlanadi. Ularni Yevropadagi yoki boshqa bir mamlakatdagi joylarga chaqirib, pullar, mablag'lar, mansablar taqdim qilinadi. Ular bir ikki arab kalimalarini bilishi mumkin. Ularda ba'zi bir islomiy ko'rinish ko'rinishi mumkin. Lekin bularning asl maqsadlari islomga bo'lgan zarar yetkazishlik ma'nosida bo'lgan katta harakatning aktyorlari hisoblanadi. Shu ishning keyingi bosqichi payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning sunnatlarini hujjat ekanligini maydondan tushirish. Bugungi kunda bularni, ya'ni biz ma'lum ma'noda Qur'oniylar deymiz. Turkiyada bunga o'xshagan jamoatlarga juda katta kuch berilyapti. Bular orqali musulmonlarni orasidagi aqidalarni buzish, e'tiqodlarini parchalash, musulmonlar o'rtasidagi nizolarni yanada olovlantirish, musulmon o'lkalardagi urush, janjallarni yanada davomiy bo'lishligiga tamal toshini qo'yish uchun harakatlar bo'lyapti. Shu urinishlardan biri ilohiyotchi nomi bilan atalgan, professorlik unvonini olgan, arab tilini yaxshi o'zlashtirgan, ya'ni sharqshunoslar ta'limi bilan ta'lim olgan odamlarni maydonga chiqarishlik bilan bo'lyapti. Bulardan juda ko'plarini nomlari ma'lum. Masalan, biz Amerikada yashab vafot topib ketgan, 70-80 yillarda faoliyat ko'rsatgan, o'zi asli misrlik Rashod Xalifa degan odamni misol qilib olamiz. Bu odamga juda katta maxsus xizmatlar tomonidan imkoniyatlar berilgan. Bu odam bir necha kitoblarni yozgan. O'zi misrlik arab bo'lganligi uchun mana biz domlamiz aytganlarini singari Misrda juda ko'p bu narsalarni tarqatgan. Dastlab odamlarga qiziq tuyulgan. Yangi kompyuter ijod qilingan davrlarida Qur'oni Karimdagi kalimalarni kompyuterdagi hisoblash narsalariga solib, kalimalarni o'ynab, 19 kalimasini chiqarib, yavum kalimasini faloncha deb, fuston kalima falon mo'jiza deb juda ko'p qiziqarli mavzularni olib chiqqan tepaga. Juda ko'p ulamolarimiz boshida dastlab buni gaplariga quloq solib, ajablanib turishgan. Lekin keyinroq bu odam o'zini payg'ambar deb e'lon qildi. Payg'ambarligini da'vo qildi. Men merojga chiqdim. Hamma payg'ambarlar menga iqtido qilib kelib, meni payg'ambarligimni tan oldi dedi. Shunaqa gaplar atrofiga odam yig'ilgandan keyin o'ziga ergashgan odamlardan yangi jamoat qildi. Keyin qandaydir bir odamni suyuqasti bilan vafot topib o'lib ketdi. Lekin buni arazil e'tiqod aqidalarini Turkiyada Edip Yüksel nomi bilan tanilgan o'zi kurd asllik odam hamma deyarli kitoblarini turk tiliga tarjima qildi. Juda ko'p kitoblarni tarjima qilish jarayonida dastlab o'zini nomi bilan chiqardi kitoblarni. Men yozdim, men topdim, men kashf qildim deb. Uzarında 19 var degan kitob yozdi, ya'ni ustida 19 bor degan.
ya'ni Qur'oni Karimda alayha 19 oyatini sarlavha qilib olib, unvon qilib olib, shuni ichida 19 bor degan ma'noda gaplarni kitob qildi. Endi uning oldiga qo'yib olgan maqsadi Qur'oni Karimni o'zi bilangina hayot kechiramiz, sunnatni hammasini inkor qilamiz deydi. Lekin oldiga 19 raqamini simvol, ya'ni kod sifatida qo'yadi. Agar Qur'oni Karimda qaysi bir oyat 19 raqamiga to'g'ri kelmay qolsa, u oyatni olmaydi. 19 raqamini oladi. Shu natijada Tavba surasining oxiridagi 2 oyatni inkor qildi. Bu ochiq. Buni bahslari bor. Jonli efirda chiqib 19 raqamiga to'g'ri kelmaganligi uchun Tavba surasining 2 oxirgi oyati qo'shilgan keyin u oyat emas dedi. Men buni nimaga misol keltiryapman? U Turkiyada ekan, hozir Virginiya shtatida yashaydi, Arizonada yashaydi. Bizga nima aloqasi bor deyishimiz mumkin. Qizig'i shuki, Amerikada yashagan Misrlik Rashod Xalifaning ingliz tilida yozgan asarlarini tarjima qilgan Edip Yuksalning bugungi kundagi kitoblarini o'zbek tiliga tarjima qilib tarqatishyapti. Mana bugun biz millatimiz qadimdan ahli sunna val jamoaning asl manbasi, asl bulog'i bo'lgan ulamolarni yetishtirib chiqqan bizni millatimizga ham o'sha zaharli aqidalarni singdirish uchun harakatlar ketyapti. Hali aytganimdek, bu harakatlarning orqasida siyosiy maqsadlar bor. Ummatlar orasini, musulmonlar yurtlarini barbod qilishlik uchun qo'yilgan qadamlar bor. Shuning uchun sunnatning hujjat ekanligi to'g'risidagi ulamolarimizning kitoblarini juda ko'pligini aytdik. Lekin shu sunnatning hujjat emas deb gap tarqatayotgan odamlarning xilasidan ham, fitnasidan ham ehtiyot bo'lishligimiz shart. Zotan payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni biz Qur'onni asl bayon qilib beruvchi ekanliklarini tan olmasakamiz, islomni asl tomiriga bolta urgan bilan barobar bo'lamiz. Buni barcha yaxshi biladi. Lekin o'sha mana bugungi kunda o'zbek zabon, o'zbek tilida gapirayotgan, o'zini hozir nomlaridan bittasi Kamoliddin Yo'ldosh degan odam bor. Yana Odnoklassnikda yoki hozir Facebookda ancha aktivlashib qolgan Ruh O'zbekiston nomi bilan gap tarqatayotgan odamlar bor. O'zbek tilida gapirayotgan odamlar bor. Bular sunnatni inkorchilari. Bular qandaydir siyosiy o'yinlarni aktyorlari. Biz ularni fitnalaridan ehtiyot bo'lishligimiz kerak. Qur'oni Karimni, Sunnat-i Nabaviyni yaxshi anglash uchun ularni o'ziga emas, balki o'zimizning ulamolarimizga, ustozlarimizga sanadi bor, shariatda o'tirib, vaqtini sarflab umrini sarflab ilm olgan odamlarga ergashishimiz kerak. 2 gazetani o'qib, 8 kitobga ko'z yugurtirib, o'zini fikri bilan Qur'onga ta'vil aytadigan odamlarning barchasini biz inkor qilishimiz kerak. Zotan islom odamlarni shaxsiy fikrlari ustiga qurilgan din emas. Islom ilm dini. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga Jabroli alayhi salom orqali kelgan din. Jabroli alayhi salomdan ilmni olgan payg'ambar alayhi salom sahobalarga ta'lim berdilar. Sahobalardan tobiyinlar va bugunga qadar bu ilm san'at orqali bizlarga yetib kelyapti. Qur'onni inkor qila olmaydigan odamlar sunnatni inkor qilaman degan aqlsizligini qilishyapti. Bu mumkin emas. Qur'on bizga qanday usulda yetib kelgan bo'lsa, hadislar ham ana shunday usulda. Qur'on kimlar orqali bizga yetib kelgan bo'lsa, hadislar ham o'sha insonlar orqali bizga yetib kelgan. Agar biz sunnatni inkor qiladigan bo'lsak, shu o'rinda Qur'onni ham inkor qilayotgan bo'lamiz. Yana shunday bir mantiqda qoida bor. Siz bir narsani isbot qilaman deb inkor qilishingiz mumkin. Masalan, nasorolar Iso alayhi salomni Xudo deb isbot qilaman deb bu kishini inkor qilishadi. Ya'ni bir narsani isbot qilishlik ayni vaqtda o'sha narsani inkor qilishlikka sabab bo'lishi mumkin. Shuning uchun har bir narsani o'z nomi bilan atash kerak. Agar Iso alayhissalomni nasorolar bu zot payg'ambar deganida edi, u kishini inkor qilishlik uchun sabab qolmas edi. Agar biz Qur'onni, Allohning kitobi, islomni asl hujjatlardan biri deb isbot qilsak, shu bilan birga sunnatni ham biz isbot qilgan bo'lamiz. Agar hozir sunnatni inkor qilsak, o'z o'rnida Qur'onni ham inkor qilamiz. Bu oxirgi qal'a deydi urushda. Shu qal'a yiqilsa, undan keyingi hamma
mag'lub bo'ladi. Shuning uchun biz nafaqat Qur'oni Karim, Sunnati Nabaviy, undan keyingi keladigan ulamolarimiz ilmlari, ular orqali bizgacha yetib kelgan sunnatni albatta himoyasida mahkam turishimiz kerak. Inshaalloh robbil alamin bularni qilayotgan ishlari najot topmaydi. Men o'sha Kamoliddin Yo'ldosh degan odam haqida ba'zi joylarda maqolalar ham berdik, yana harakatlar qilyapmiz. Bu hozir 200 bandlik kitobcha yozgan. O'zini nomida kitob deymiz, biz uni bir safsata deb nomlashimiz kerak. Bu 200 ta bandda bular Qur'onda yo'q degan sarlavha qo'yib olib turli xil narsalarni aytgan. Eng boshida, birinchisida aytayaptiki, la ilaha illalloh kalimasining yoniga Muhammad Rasulullah degan kalimani qo'shish Qur'onda yo'q deyapti. Ya'ni sunnatni inkor qilishligini boshida yo e'lon qilib qo'ygan. Hali aytganimdek, buning gaplarining hammasi o'sha Turkiyadagi bir axloqsiz inson Edip Yuksalni gaplarini tarjimasi. Demak, e'tibor berishimiz kerak bo'lgan narsa o'zimiz ulamolarimizni etaklarini mahkam ushlab, sunnatning hujjat ekanligiga ulamolarimizning fikrlari, ularning ilmlariga mahkam yopishishimiz kerakligini, demak, shu suhbatda asl maqsad sifatida oldik. Alloh subhanahu va taolo Mavludun Nabaviyni bahonasida payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning siyratlarini muhim ekanligini, sunnatlarining siz bizlar uchun asl najot yo'li ekanligini barchalarimizga Xudo taolo o'zi bildirsin. Bu dunyo va oxiratda qilayotgan amallarimizga Alloh subhanahu va taolo o'zining roziligi asosida ajrlar bersin. O'tgan ustozlarimizni, xususan shayx hazratimizni Alloh taolo o'z rahmatiga olgan bo'lsin. Ikki dunyo saodatiga eltadigan amallarga muvaffaq qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Rahmat domla. Sermazmun ma'ruzalaringiz uchun juda ko'p ma'lumotlar oldik, foydalar oldik. Rahmat, ishlaringizga omad tilaymiz. Endi hozir an'anamizga muvofiq qorakalarimizdan iltimos qilamiz Mavlid Barzanjiyni o'qib berishlarini. Marhamat qiling. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhal ladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Al-jannatu wa na'imuha sa'adun liman yusalli wa yusallimu wa yubarik alayhi. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Abtadi'u al-imla'a bismi al-zatil aliyyah. مستدراً فيض البركات على ما أنا له وأولاه وأثني بحمد موارده سائغة هنية ممتطئاً من الشكر الجميل مطاياه وأصلي وأسلم على النور الموصوف بالتقدم والأولية المنتقل في الغرر الكريمة والجباه وأستمنح الله تعالى رضوانا يخص العترة الطاهرة النبوية ويعم الصحابة والأتباع ومن والاه وأستجديه هداية لسلوك السبل الواضحة الجلية وحفظا من الغواية في خطط الخطأ وخطاه وأنشر من قصة المولد النبوي برودا حسانا عبقرية
ناظما من النسب الشريف عقدا تحل المسامع بحلاه وأستعين بحول الله تعالى وقوته القوية فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه وبعد فأقول هو سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم ابن عبد الله ابن عبد المطلب واسمه شيبة الحمد ابن هاشم واسمه عمرو ابن عبد مناف واسمه المغيرة ابن قصي واسمه مجمع سمي بقصي لتقاصيه في بلاد قضاعة القصية إلى أن أعاده الله تعالى إلى الحرم المحترم فحما حماه ابن كلاب واسمه حكيم ابن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهر واسمه قريش وإليه تنسب البطون القرشية وما فوقه كناني كما جنح إليه الكثير وارتضاه ابن مالك بن النضر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس وهو أول من أهدى المدن إلى الرحاب الحرمية وسمع في صلبه النبي صلى الله عليه وسلم ذكر الله تعالى ولباه ابن مضر بن نزال بن معد بن عدنان وهذا سلك نظمت فرائده بنان السنة السنية ورفعه إلى الخليل إبراهيم عليه السلام أمسك عنه الشارع وأباه وعدنان بلا ريب عند ذوي العلوم النسبية إلى الذبيح إسماعيل عليه السلام نسبته ومنتماه فأعظم به من عقد تألقت كواكبه الدرية وكيف لا والسيد الأكرم صلى الله عليه وسلم واسطته المنتقى عطر اللهم قبره الكريم بعرف شدي من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه.
نسب تحسب العلا بحلاه قلدتها نجومها الجوزاء حبذا عقد سودد وفخار أنت فيه اليتيمة العصماء وأكرم به من نسب طهره الله تعالى من سفاح الجاهلية أورد الزين العراقي وارده في مورده الهني ورواه حفظ الإله كرامة لمحمد صلى الله عليه وسلم آباءه الأمجاد صونا لاسمه تركوا السفاح فلم يصبهم عاره من آدم وإلى أبيه وأمه سرات سرى نور النبوة في أسارير غررهم البهية وبدر بدره في جبين جده عبد المطلب وابنه عبد الله عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذيم من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه رحمة قارك لب Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni siyratlarini o'rgangan musulmon bo'lmagan mustashriqlardan ba'zilari Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni ulug'liklariga tan berganlar. Misol uchun ingliz adibi Bernard Shaw Muhammad payg'ambarlarning eng ulug'idir. Agar u bugungi dunyoning hukmdori bo'lganida edi, insoniyatning barcha muammolarini tugunini tadbir va zakovati ila birin-ketin yechib berardi deb aytgan. Mana shu mavzuda so'z yuritishlik uchun hozir Ozod Munavvar akamizga so'zni beramiz. U kishi g'ayri musulmonlarni Rasululloh sallallohu alayhi va sallam haqlarida aytganlari haqida ma'ruza qilib beradilar. Marhamat. Bismillahir rohmanir rohim. Alhamdulillah, assolatu vassalamu ala rasulillah. Alloh taolo o'zining so'nggi payg'ambarini biz sizni olamlarga rahmat o'laroq yubordik deb madh qilgan. Ushbu madh Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga ikki dunyoga ham kifoya qiladi. Shuningdek Alloh va farishtalar uzotga salovat aytadi deb yana madh bo'lgan. Ushbu madh ikki olamga, butun dunyoga yetarli madhdir. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bu dunyoga, olamlarga rahmat bo'lib kelganlarini nafaqat musulmonlar, balki musulmon bo'lmagan, ammo insofli, xolis insonlar, dunyo tan olgan buyuk mutafakkirlar ham e'tirof qilgan. Quyida ana shu e'tiroflardan ba'zilarini imom domlalarimiz to'plagan majmuadan bir singilini taqdim qilamiz. Muhammad insonlar uchun oliy namunadir. Men tarixdan insonlar uchun oliy namuna bo'ladigan kishini izlab Arab payg'ambari Muhammad sallallohu alayhi va sallamni topdim. Biz Yevropa ahli bor ilmimiz bilan ham Muhammad alayhissalom yetgan narsaga hanuz yetganimiz yo'q. Hali beri biror kishi u zotdan o'ta olmaydi ham. Muhammad insoniyat uchun oliy namunadir. Bu gapni mashhur nemis shoiri, davlat arbobi va donishmandi, mashhur Faust tragediyasining muallifi Yogan Wolfgang Goethe aytgan.
dunyo Muhammaddek zotga naqadar muhtoj. Bu dunyo Muhammaddek fikr yuritadigan kishiga naqadar muhtoj. Bu payg'ambar o'z dinini hurmatlash, ulug'lashni o'rniga qo'ydi. Bu din barcha madaniyat va tamaddunlarni qamrab olgan. Shuning uchun eng kuchli abadiy dindir. Men o'z xalqim farzandlaridan ko'plarining bu dinga iymon keltirganini ko'rdim. Bu din tezda butun olamda keng o'rin egallaydi. Dinimiz vakillari o'rta asrlardagi jaholat va ta'assub sababli Muhammad sallallohu alayhi va sallamning dinini qoraladilar. Ular Muhammadni masihiy dinning dushmani deb bildilar. Lekin men bu insonning hayot yo'lini o'rganib, misli ko'rilmagan ajoyibotlarni topdim va u zotning masihiylikka dushman emasligini bildim. Aksincha, u zotni butun bashariyatning xaloskori deb nomlash vojibligini anglab yetdim. Mening fikrimcha, agar bugungi kunda dunyoni u zot boshqarganlarida barcha muammolarimizni bashariyat orzu qilgan tinch yo'l bilan bir piyola qahva ustida hal qilib qo'ygan bo'lar edilar. Bu gapni mashhur yozuvchi, romanist, dramaturg, adabiyot sohasida Nobel mukofoti laureati, London iqtisod va siyosatshunoslik fanlari maktabi asoschilaridan biri Bernard Shaw aytgan. Payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi va sallamning oddiy va kamdarin insonligi. Rasul sallallohu alayhi va sallam ulug'lik cho'qqisiga ko'tarilganlarida ham oddiylik va kamtarlikni saqlab qoldi. U zot kirib kelganida o'zi uchun boshqalarning o'rnidan turishini xohlamas, uni maqtashda mubolag'a qilishlarini istamas edi. Bu gapni amerikalik mashhur yozuvchi, Amerika adabiyotining otasi deb ataladigan Washington Irving aytgan. Insoniyatga sochilgan xayriyat urug'i. Muhammad sallallohu alayhi va sallamning o'g'illari Ibrohim Moriya al-Qibtiyadan tug'ilib, go'dakligida vafot qilgan. U zot bunga mahzun bo'ldilar, uni o'z qo'llari bilan ko'mib yig'ladilar. Bolaning o'limi quyosh tutilishiga to'g'ri kelib qolgan edi. Shunda ba'zilar quyosh Ibrohimning o'limi uchun tutildi deyishdi. Lekin Muhammad sallallohu alayhi va sallam bu voqea buning uchun bo'lmaganini aytdilar. Quyosh va oy Allohning oyat alomatlaridandir. Ular kimningdir o'limi sababidan tutilmaydi dedilar. Bunday so'zni yolg'onchi kimsa aytmaydi. U zotning risolati vidolashuv hajidan so'ng butun olamga nur sochdi. Bu zot o'zaro urushlardan to'xtamagan xalqlarni bir ummat qila olgan chinakam payg'ambardir. Bu gapni fransuz sharhshunosi, jurnalist, Jazoir bosh departamenti arxivariusi Emil Dermingem aytgan. Muhammad sallallohu alayhi va sallam insoniyat jamiyatiga eng oliy namunalar taqdim qildilar. Islom payg'ambari bir kun kelib, ayol kishining erkaklar bilan teng huquqli bo'lishini bildi. Shuning uchun ularning ham dindor bo'lishini, or-nomusini yomon ko'zlardan saqlashini ixtiyor qildi. Bunday ajoyib iqtidorli zot jamiyatga buyuk va oliy namuna taqdim etdi. Inson o'z tarixining yo'nalishini haq yo'lga o'zgartirgan bu zotdan bir umr qarzdordir. Bu gapni nemis dinshunosi, xristian dinining tanqidchisi, G'arb uzra Allohning quyoshi nomli kitobini ko'p tillarga tarjima qilingan, xizmatlari uchun Qohiradagi islom ishlari bo'yicha oliy majlis tomonidan Misr ordeni bilan taqdirlangan Zigrid Hanke xonim aytgan. Muhammad sallallohu alayhi va sallamning haq ekaniga dalillar. Muhammadning haq ekaniga eng yuqori dalil shuki, uning payg'ambarligini avvalo oilasi va yaqinlari tasdiqlagan. Chunki ular Muhammadning barcha sirlaridan xabardor edilar. Agar ular Muhammadning rost va haqligida shubha qilganlarida uni tasdiq qilmagan, unga iymon keltirmagan bo'lardilar. Muhammad vafotidan sal oldin ilk va so'nggi bor haj qilib, ummatga muhim va ajoyib nasihatlar qildi. Urushlarga, qon to'kishlarga barham berdi. Har bir insonning hurligi va tengligini e'lon qildi. Bu so'zlari bilan adolatning buyuk andozasiga asos soldi. Bu gapni taniqli ingliz shoiri, ruhoniy George Herbert aytgan. Yo'lchi yulduz. Ushbu asrning eng sharmandali holatlaridan biri shuki, odamlar
İslom dini yolg'ondir, Muhammad esa yolg'onchi va qallobdir deydigan har xil safsata bozlarga quloq solib yurishibdi. Biz bunday keng tarqalgan bo'lmag'ir va sharmandali gap-so'zlarga qarshi kurashmoqimiz kerak. Bunday telbalarning bironta so'ziga ishonmaslik kerak. Ularning aytgan gaplari iymonsizlik, dinsizlik va dahriylik davrida yetishtirilgan mahsulotdir. Ularning barcha da'volari qalblarining qoraligi, axloqlarining tubanlashuviga bevosita dalildir. Bu tirik tanadagi o'lik qalb alomatidir. Vaholanki, bu payg'ambar keltirgan risolat millionlab kishilar uchun yo'lchi yulduz, nurli mash'ala bo'lgan. Bu gapni mashhur ingliz faylasufi Thomas Carlyle aytgan. Najot yo'liga boshlovchi. Bir so'z bilan aytganda, Muhammad haqiqiy payg'ambardir. Muhammadning najot yo'liga boshlovchi murshid ekanligini inkor qilishga imkonimiz yo'q. Bu gapni shvetsariyalik dinshunos adib, katolik ruhoniy, inson huquqlari va tinchligi uchun nomli xalqaro mukofot sovrindori, hozirgi kunda Vatikan ibodatxonasi ishlarida teolog maslahatchi sifatida faoliyat yuritib kelayotgan Hans Küng aytgan. Sahovatli zot. Muhammad arab jasinasining Sayyidi bo'lsa ham martaba haqida o'ylamas edi. Uni egallash uchun harakat ham qilmas edi. U o'zining payg'ambar ekaniga kifoyalandi. U musulmonlarning xodimi edi. Uyini o'zi tozalar edi, oyoq kiyimini o'z qo'li bilan to'g'rilar edi. Oliy janob saxovatli zot edi. Birorta kambag'al yoki muhtoj odam undan biror narsa so'rab kelsa, qaytarib yubormas, balki o'zida bor narsa bilan unga muruvvat ko'rsatar edi. Ko'pincha ana shu o'zidagi bor narsa ham hatto o'ziga ham yetar yetmas darajada oz bo'lar edi. Bu gapni keyinchalik islomni qabul qilgan mashhur ingliz aristokrat ayoli Makka haj safari nomli kitob muallifi Evelyn Cobbold xonim aytgan. Bu xonim musulmon bo'lganlaridan keyin ismlarini Zaynab deb o'zgartirgan ekanlar. Shotlandiyaning Westeros shahriga ko'milgan ekanlar, qabri ustiga Qur'oni Karimning Nur surasini yozilishini vasiyat qilgan ekanlar. Muhammad sallallohu alayhi va sallamning shariati butun olamga tatiydi. Qonga belangan xor ummatni shaytoniy odatlar changalidan qutqarib olib chiqqanining o'zi Muhammad alayhissalomga iftixor uchun kifoyadir. U o'z ummatiga taraqqiyot va peshqadamlik yo'lini ochib berdi. Muhammadning shariati aql va hikmat bilan hamohang bo'lgani uchun butun olamni egallayajak. Bu gapni mashhur rus adibi, rus adabiyotining otasi, jahonning buyuk yozuvchilaridan biri, ma'rifatparvar publitsist, mutafakkir Lev Nikolayevich Tolstoy aytgan. Bu kabi e'tiroflarni juda ko'p davom ettirish mumkin. Bu e'tiroflar yuqorida aytganimizdek, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bu e'tiroflarga muhtoj emaslar, ammo bu e'tiroflar ushbu insonlarga sharafdir. Alloh taolo ushbu mavlid oyini barchamizga muborak qilsin. Allohumma solli va sallim va barik alayhi. Assalomu alaykum. Rahmat domla. Hozir marhum ustozimiz shayx hazratlarini haqlariga shogirdlari tomonidan xatmi Qur'on qilingan ekan. Ana shuni xatmi sog'ir qilib bag'ishlab berishlik uchun hurmatli domlamiz Hasanxon domladan iltimos qilamiz. Qora aka, marhamat. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huvallohu ahad. Allohus samad. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد
بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا حجة يا رب العالمين ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم يا ربي يا الله ختم القرآن لنوزين درقاهين خصل محبول أيلا جيسن Ushbu xatmi Qur'onlardan hosil bo'lgan savoblardan barchalarimizning ustozimiz, barchalarimizga tarbiya bergan ulug' fazilatli shayx hazratlarini ruhoniyatlariga bag'ishladik. Allohim ustozimizning ruhoniyatlarini shod eylagin, oxiratlarini obod qilgin, qabrlarning keng va munavvar eylagin. Qabrlarni jannatning bog'iga aylantirgin, hayotlik davrlarida qilgan ibodat, amali solih, nuri iymonlarini qilgan ijodlarni, faoliyatlarni, barcha-barchalarini Alloh o'zlariga hamroh aylagan bo'lgan. Va xosatan ustozimizning yuzlab, minglab shogirdlari tarafidan u zotni nomi shariflariga, ruhoniyatlariga atalib qilinayotgan xatm Qur'onlarni o'zing qabul aylagan bo'lgan va ulardan hosil bo'lgan savoblardan
yuzlab xatmi Qur'onlardan hosil bo'lgan savoblardan ustozimiz ruhoniyatlarini bahramand eylagin. Qiyomat kunida boshlariga sayabon eylagin. Jannatdagi maqom martabalar yuqori hamda oliy bo'lmoqligiga sababchi qilgin. Habibingiz shafoatlardan bahramand bo'lguvchi ummatlardan bo'lmoqligiga sababchi eylagin. Jannatda esa o'zingni jamolingni ko'rmoqligiga sababchi bo'lmoqligiga muvaffaq eylagin. U xatmi Qur'onlarni ustozimizni qabrlarida ham hamrohlari qilgin. Qabr hamda jahannam azob uqubatlardan to'siq, parda va najotkor bo'lmoqligini o'zingni muvaffaq aylagin. Bu xatmi Qur'onlarni o'qiyotganlar ixlos e'tiqod bilan uni tilovatini, qiroatini qilayotganlarning qalblarini Qur'on nurlaridan munavvar aylagin. Oxirgi nafaslarigacha o'zingni kalomi sharifingga xodim bo'lib hayot kechirib bormoqdan muvaffaq aylagin. Yana doimo xatmi Qur'onlarda bardavom bo'lib o'tgan barcha ulug'larimiz, azizlarimiz, xosatan ustozimizni ruhoniyatlariga bag'ishlab turmoqdan muvaffaq aylagin. Va mana shunday xayrli ishlarda bardavom bo'lib turganlarni ham Alloh kelajakda doimo yaxshi xotiralar bilan bu dunyodan, yaxshi xizmatlar bilan Alloh rozi bo'ladigan amallarda sobit qadam bo'lib bormoqlarni o'zing muvaffaq aylagin. Parvardigora ushbu makonu manzildagi amaliyotlarni, faoliyatlarni, ijodlarni barakotli qilgin, natijasini xayrli qilgin, ko'zni quvontiradigan qilgin. Bu yerda xizmat qilayotganlarni Alloh o'zing quvvatlagin, Alloh o'zing ularga yordam bergin, so'rovlardan afzali bilan doimo o'zing taqdirlagin. Alloh parvardigorim, so'zimizni oxirida marhum ustozimizni, shayx hazratlarining duolarini eslaymiz. Alloh o'zingdan yolvorib so'raymiz, el va yurtni tinch amon qilgin. Aziz vatanimizni jannat makon qilgin, xalqimizni esa o'zingni rozichiligini topadigan xalqlardan bo'lib bormoqligini muvaffaq eylagin. Va sallallohu ta'ala ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rohim. Tadbirimiz o'z nihoyasiga yetdi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Salomat bo'linglar.